juda oddiygina kiyingan holda er xotinlar Boston vokzalidan shundoqqina tushib Harvard universitetini prezidentining oldiga yo'l olishadi. Afsuski ularda uchrashuv u yerda belgilanmagan edi, lekin ular baribir borishdi va juda bir insofsiz qotgan kotib ularni kutib oladi. Va ularga aytadiki, bilasizmi, sizlarga uchrashuv belgilanmagan, shuning uchun bugun Harvard universitetini prezidenti judayam band bo'ladi, u sizni qabul qila olmasligi bu 100%. Deyishsa, u shu oddigina o'sha kiyingan er-xotinlar aytishadiki, hech qisi yo'q, bizni kelgicha kutib turishimiz mumkin. Endi kotib ham o'sha ularni ham kiyimiga, ularni qarashlariga qarab, bular shu sal chetroqdan kelgan oddiyroq odamlar bo'lsa kerak deb ularga e'tibor qilmagan, o'zlari ketib qolishar deb kechgacha ular o'tirishgan. Oxiri kotib Harvard universitetini prezidentiga murojaat qilib aytishadiki, mana shunda er-xotinlar kelibdi, qaysi masala bo'yicha bilmayman, lekin kechishmayapti. Menimcha ularga bir 2-3 daqiqa vaqt ajratarsiz deganda, u odam ham demak kensasi qotadi deb mayli kela qolsin deyishadi va demak er xotinlar oldiga kirib kelganda xo'sh nima muammo deganda o'sha ayol murojaat qiladi o'sha Harvard universitetini prezidentiga kechirasiz bizni o'g'limiz yagona o'g'limiz 16 yoshda edi va shu yerda Harvardda o'qirdi o'tgan yili afsuski u vafot etdi shuning uchun biz uni xotirasiga bag'ishlab biror narsa qilmoqchi edik, biror narsa mana shu qurdirmoqchi edik shu yerda universitet hududida deganda Harvard universitetini prezidenti hayron qilib aytadiki, agar biz bu yerda har bir vafot etgan talabani nomiga bir narsa qurdirib va uni xotirasiga bag'ishlab bu narsa qo'yadigan bo'lsak, unda bu universitetni hududi qabristonga aylanishi mumkin. Yo'q, men sizlarga ruxsat bermayman deydi. Yo'q, yo'q, yo'q deb ayol kishi e'tiroz qildi. Biz o'g'limizni xotirasiga bag'ishlab biror yodgorlik emas, balkim mana shu universitetning hududida biror ta bino qurdirmoqchi edik. Deganda Harvard universitetining prezidenti aytadiki, hayron qolib ularni eski kiyimlarga. Kechirasizlar, Harvardning har bir binosining narxi 7 million dollar. Qanaqasiga u pulni qayerda olmoqchisizlar? Deganda xotini shunda eriga qarab aytadiki, agarda bitta binoni narxi 7 million dollar bo'lsa, demak o'g'limizni nomiga bag'ishlab bino emas, universitet ochsak bo'lar ekan. Ketdik deb o'rnidan turib ketishadi. Natijada mana shu er-xotin juda ham yomon kiyingan er-xotin dunyoning eng boy odamlaridan biri. Ya'ni temir yo'l magnatlari hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining senatorlari, Stanfordlaridan. Natijada ensiklopediyadan rasman ma'lumotni o'qib beraman. Stanfordlar, ya'ni temir yo'l magnatlari hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining senatorlari Leland Stanford hamda uning xotini Jen Stanford Stanford universitetiga asos solishgan 1884-yil qachon ularning farzandlari 16 yoshga to'lmasdan vafot etganda, u esa Harvard universitetining talabasi edi. O'sha paytda Stanfordlar shuna deyishgan. Mana shu Kaliforniyada biz universitetni ochdik, qaysi maqsadda? Kaliforniya bolalari bizning bolalarimiz bo'ladi. Menimcha bugungi kunda ham aynan biz kiyinishimizga qarab, o'sha tashqi qiyofamizga qarab, yurish-turishimizga qarab biz bilan muomala qiladigan odamlar yo'q emas. Shunaqa bir maqola ham bor-ku. Bizni kiyimimizga qarab kutib olishadi, keyin aqlimizga qarab kuzatib olishadi. Bu maqol sal eskirmaganmi? Balki bu ma'nosi noto'g'ridir. Balkim bizni aqlimizga qarab bizni kutib olishadi va aqlimizga qarab bizni kuzatib qo'yishadi. Yoki bunday emasmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Salomat bo'linglar.